O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fotima Rejametovaning qizi Farangiz Rejametova 20 iyul kuni yo'l transport hodisasi natijasida vafot etgan edi. Farangiz Rejametovani davlat raqami 01 H 803 NA bo'lgan Mercedes-Benz rusumli avtomobilida haydovchi 1995 yilda tug'ilgan Ulug'bek Erkaliyev urib yuborgan edi. Ushbu voqeadan so'ng Jinoyat kodeksining 266 moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari boshlangan edi. Kuni kecha Toshkent telekanalining "Poytaxt yo'llarida" ko'rsatuvida haydovchining shaxsi ochiqlandi. U ko'rsatuvda ishtirok etib, ushbu fojiali yo'l transport hodisasi haqida ko'rsatma berdi. Ulug'bek Erkaliyev o'z ko'rsatmalarida yo'l transport hodisasi ro'y bergan ko'chada o'sha kuni yoritgichlar ishlamagani, svetofor o'rnatilmagani va piyodalar o'tish yo'lagi borligi haqida ogohlantiruvchi belgi o'rnatilmaganini ma'lum qildi.